Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnelhamdelillahi nehmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. İnnehu men yehdihillahu felamudillelah. Ve men yudlilhu felahadiyelah. Ve eşhedü en la ilahe illallahü vahdahu la şerikelah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahabatihi ve men ihteda bihadihi ila yevmiddin. Thumma amma ba'd. Kâle Allahu Teala وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ حَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ Barcha qasamxo'r pastkashlarga itoat qilmang. Odamlarga ta'na qilib yuruvchi, gap tashib yuradigan odamlarga. Qalam surasining 10-chi va 11-chi oyati. Yana Niso surasining avvalida aytadi: "Ya ayyuhan nasu taqoo rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidah" وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اي insonlar sizlarni yaratgan robbilardan qo'rqinglar u sizlarni bir jondan yaratdi undan juftini yaratdi u ikkalasidan esa ko'p erkak va ayollarni tarqatib qo'ydi mulk surasining avvalgi oyatida 2-chi oyatda aytadi الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الله حياة bilan o'limni yaratdi sizlarning qaysilaring amali go'zal ekanligini ko'rishligi uchun sinashligi uchun. Bugun 13 iyul 2021 yil Hujurat surasining tafsiridan 4-chi bo'limdamiz. Bu bo'limda 3 mavzuda gapiriladi. Birinchi mavzuda odamlarda ayblab g'ibat qilish, uning ta'rifi, g'ibat kelib chiqishlik sabablari, turlari, kimlarda g'ibat qilish joiz va g'ibatning jazosi nima? Buni kafforati nima? Ikkinchi mavzuda millatchilik xataridan ogohlantiriladi. Alloh insoniyatni hammasini bir otadan yaratdi. Arabda ajamdan farqi yo'q, oqni qoradan, illoki taqvo bilan. 3-chi mavzuda mana shu masala Alloh huzurida taqvogina insonning afzalligini hal qilishi. Chunki Alloh dunyoni ana shu uchun yaratgan. Kim taqvodorroq, kim amal qiluvchiroq ekanligini ko'rish uchun yaratgan, boshqa qadriyatlar bilan o'lchanmaydi Alloh huzurida insonning martabasi. O'tgan darsda gumondan qaytarilganligini o'rgandik. Agar inson gumondan tiyilmasa, poyloqchilik qilishga o'tar ekan. Shuning uchun poyloqchilikdan ham qaytarildi. Josuslikdan. Undan ham tiyilmasa inson odamlardan bir ayb topadi josuslik qilib. Keyin g'ibatchilikka o'tar ekan. O'sha aybini rukash qilib. Shuning uchun endi oyatning davomida mana g'ibatdan qaytariladi. Alloh aytadi: "Va la yaghtab ba'dukum ba'dha" Biringlar biringlarni ba'zinglar ba'zinglarni g'ibat qilmasin. Mana bu yerda ham Alloh mu'minlar jamiyatini bir butun jamiyatdek qilib tasvir beryaptiki, ba'zing ba'zingni g'ibat qilma. O'tgan darsda bir misolni aytdik, bir odam o'zini o'tirgan joyida bir quloqini yomonlab o'tiradimi? Yoki bir ko'zini, oyog'ini o'zining a'zosini yomonlab o'tirmaydi hech kim. Ana shunga o'xshash mu'minlar jamiyati ham bir butun jamiyat ba'zi qisming ba'zingni yomonlab g'ibat qilib o'tirma deyapti. Chunki biz hozir oyatda mu'minlar urushib ketishligini sabablarini o'rganyapmiz. Surada o'zi aksar oyatlar shu haqida kelyapti. In toifatan minal mu'minina iqtatalu oyatidan keyingi oyatlar xususan mu'minlardan ikki toifa urushib ketishlik sabablari tushuntirilyapti. Shulardan biri g'ibat. Har qachon tarixda din dushmanlari musulmonlarni urushtirmoqchi bo'lsa, birinchi qiladigan ish g'ibatchilar yetishtirib chiqaradi. Buni mana hozirgi hayotda ham ko'rib turibsiz. Tevridinadan g'ibatchilarni chiqarib qo'yadi. Ular chiqib zolimlar haqida yoki tog'utlar, katakonlar haqida churqitmaydi. Faqat musulmonlarni g'ibat qiladi. Adashganlar, ekstremistlar, vahobiylar deb. Yoki hatto minbarlarga g'ibatchi imomlarni chiqarib qo'yishadi. Ular ham xuddi shu vazifani bajaradi. Adashganlar har jumada, har ma'ruzada shu gap.
Allohni tanitish uchun qurilgan minbarda odamlar tanitiladi. Tabiiyki, endi bu yomonlanayotgan odamlarda ham qavm qarindoshi bor, tarafdorlari bor. Ular keyin bular bilan uchakishadi. Urush bo'ladi shundan keyin, aytish bo'ladi, bular g'iybat qiladi. Oxiri mana shu sababdan keyin qahramon bo'lib din dushmanlari ishga kirishadi. Sen dindorlarga qo'yib bersa, bir-biringni go'shingni yirkansan deydi-da, hammasini keyin qama-qama boshlanadi. Zulm boshlanadi. Shu orqali dinga taqiq boshlanadi. Shuni kim qilar ekan qani? Ana shu din dushmanlari qiladi. Ataydan musulmonlarni bir-biri bilan g'iybat qildirib, urushtirib, ularni yo'q qilish uchun minbarga g'iybatchilarni olib chiqib qo'yadi. Shuning uchun ham Alloh mana g'iybat xatarini aytib bizga undan qaytaryapti. Bir-biringlarni g'iybat qilmanglar. Bu nodonlarning bahonasi nima edi? Qur'onda Firavon ham zikr qilingan ekan. Qur'onda Abu Lahab ham zikr qilingan ekan, g'iybat emas deydi. Bu mavzuga alohida to'xtalamiz biz. Lekin birinchidan ular kofir. Ulardan so'rasangiz, hozir sen gapirayotgan odamlaringni musulmon deysanmi desangiz, ha deydi. Undan nimaga Firavonga tenglashtiryapsan? Ikkinchidan, Qur'onda Firavon zikr qilingan bo'lsa, Abu Lahab zikr qilingan bo'lsa, chunki bular haromxo'r, zolim, katakon tog'utlar. Sen ham g'ibatingdan unda katakon tog'utlar bugun nasibador bo'lsin? Yoki faqat zaiflargami seni g'ibating? Ana shundan bilasizki, ularni keltirayotgan bu misoli o'zlariga qarshi hujjat. Maqsad Alloh g'ibatdan qaytargan, chunki musulmonlarda ichida bir-birovini yo'q qilishlikka din dushmanlari foydalanadigan usuldir. Endi g'ibatning ta'rifi nima? Buni Imom Muslimga kelgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari berganlar ta'rif. Sahobalarga aytganlar: "Atadruna mal g'iba?" Qalu Allohu va rasuluhu a'lam. Qala zikruka ahaka bima yakrah. Qalu ara'aita in kana fi akhi ma aqul? Qala in kana fihi ma taqul faqad ittabta. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatta. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdi: "G'iybat nima bilasizlarmi?" dedilar. Allohu rasuluhu a'lam dedi sahobalar. G'iybat birodaringni yoqtirmaydigan narsalarini gapirib o'tirishing deganlar. Sahobalar aytishdiki: "Ya Rasululloh, ayting, agar o'sha birodarimizda shu gaplar rostdan ham bo'lsa-chi o'zi? Agar shu rostdan ham bo'lsa, ana shu g'iybat dedilar. Shunda g'iybat qilgan bo'lasan. Agar sen aytgan gaplar birodaringda bo'lmasa, tuhmat qilgan bo'lasan." Hasan Basri rahmatullohi aytadilar, Qur'onda g'iybat 3 xil uslubda kelgan. Birinchisi mana shu, hozir o'qiyotgan oyatimiz g'iybatdan qaytaryapti Alloh, uki bir birodaringizda bor narsani gapirasiz, lekin u eshitsa yoqtirmaydigan narsani. Ikkinchisi ifk, g'iybatning ikkinchi turi deydilar. Mana Oyisha onamizga qilingan hodisa ifk. U nima edi ifk? Birodaring haqida undan yetib kelgan xabarni so'rab surishtirmay gapiraverishing deganlar. Ehtimol bular unda rostdan ham shu gap, ehtimol o'zi bo'lmasa ham. Ana shu ifk deyman. Tili topgan odamdek bir gapni eshitib qolsa, tagi tubini bilmasdan tarqatavorish. Uchinchisi buxton. Uki birodaring haqida unda yo'q narsani gapirishing deganlar. Qur'onda ana shu uchala turda keladi g'ibatdan qaytariq. G'ibat, ifk va buxton. Hozir qarasangiz, haqda yurgan musulmonlarga ana shuni uchalasini ham qilishadi. Minbarlardan turib, televiziyadan turib. Ularda bor narsani gapiradi. Ha, bor, to'g'ri, ayb nuqsoni bo'ladi haqiqatdan ham. Endi bu eng yengili. Ikkinchisi, keyin ular haqidagi gaplarni so'rab surishtirmasdan tarqatib yurishadi. Masalan, hozir eshitasiz, mujohidlar haqida tuhmatlar qilishadi, nima emish? Ayollarni churi qilib sotishyapti ekan. Endi qulog'iga chalinib qolgan kimdir shunaqa qilib churi qilib sotganligi, ehtimol musulmon sotganmi, kofir deganmi, qizig'i yo'q. Bu shu xabar kelib qolgandan keyin endi shuni ifk qilib ularga tuhmat qilaveradi. Uchinchisi buxton. Ayollar bolalarni o'ldirib yotdi deb gapirishadi hozirgisiz. Ayollar bolalarni kofirlar o'ldiryapti. Musulmon mujohidlar o'ldirayotganligi yo'q. Xullas, uchalasini ham qilishadi. Haqda yurgan musulmonlar, da'vatchilar yoki mujohidlarga. Ana shu g'iybatning ta'rifi
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri var, ulamalar sözlerden. Şimdi üçüncü mesele, gıybetli kip çıkışlık sebepleri hakkında. Gıybetli birinci kip çıkışlık sebebi hasat. Şunu bilerek ki hiç kim uzun emin hasat kılıp demedi. Lakin insan aslında hasat kıladı. Kim dur ayet edip demedi, nemesi ki hasat kılamadı mı değil. Yani şu yapı uzun aslında insanın içinde hasat varlığının mutlaka alamadı. Kibir, bu hut şimdi bir tasavvur verdi ki bu insanlara ki men hamma cihattan ondan afzal mendim demoqchi bo'lyapti. Asl qayerdan biladi u? Unda bor narsalar bunda bor yoki yo'qligini. Lekin ana shu gap sen nimanga hasad qilaman degani ichida buni kibr hasad borligidan. Ikkinchi sababi mana shu uchun kibr g'ibatni. Inson buni nazariga kelmasdan atrofidagi odamlarni sifatlarini gapira boshlaydi. Uchinchi sabab g'ibatni. Allah'ın zikri kalıp, adamlarda zikir kılıp oturuş. İnsan Allah'ın zikriden gafil kalsa eğer, adamlarda zikri gibi mutlaka bulur. Umar radıyallahu anh'a dediler, zikrun nasi da'un ve zikrullahi deva'un. Adamlarda yapıp oturuş dert, Allah'ın zikri kılıp oturuş bulsa deva dediler. Çünkü kim eğer de Allah'ın zikriden gafil bugün bulsa yine, shuncha miqdorda odamlarni zikriga mubtalo bo'ladi. To'rtinchi sababi g'ibatning jamoat parastlik. Kimdir bir jamoatga azob bo'ladi yoki bir mazhabga mutaassib bo'ladi-da, keyin unga muxoliflarni g'ibatini halollab oladi. Uni go'rda ham tinch qo'ymaydi. Mana hozir eshityapsiz, Ibn Taymiyya rahimahulloh haqida va boshqa ahli sunna ulamolari haqida bo'lgan bo'lmagan gaplarni gapirib, tuhmatlar qilib, go'rda yotishni ham tinch qo'ymaydi. Çünkü bir cemaatke azab bulgen, yani bir mezhabke mutasip bulgen. Beşinci sebebi gıybet. Kup gapırış. İnsan ağız kurtlap, bilip bilmezden ki gıybet kutup kalır, kup gapırgen. Çünkü dem, feliyakul hayran avliyas kurt dediler. Liyas mut. İnsan gapırsa, yaşlıydı gapırsa. Yok ki yamanlıyı bulmagen takdir değil mi? Yaşlıydı gapırsa bir gap, uşandan sükut kısın degenler. Oltinchi sabab davralarni qizitish uchun g'ibat qilib qo'yish. Hamma yoqda masalan bir davrada o'tirilganda sukunat cho'mib qolsa hamma yoqqa. O'shanda kimdir bir gap boshlaydi-da davrani qizitish uchun keyin gohida bilib, gohida bilmasdan g'ibat ko'tarib qoladi. Biz nima qilib bo'lsa ham davrani qizitishimiz kerak emas. Undan ko'ra sukunat bilan o'tirgan afzal inson. Yettinchi sabab bekorchilik. O'zimizda maqol bor, bekorchidan xudo bezor deydi. To'g'ri gap ana shu. Bunun yukarıdaki mavzularda birge kirgizsegen bula da aslında. Mesela bekar buluş, Allah'ın zikreden gafil buluş. Hoşundan ki davralarda kız temelde gıybet kılış gibi çıkardı. Muhu bu yan bir sebep. İnsan bekar çizgiden gıybet kıladı. Bunda başka sebepler de kilitirsiz mümkün. Asasi sebepler an şu gıybet çizgi. Şimdi onun türleri hakkıda. Gıybetin birinci türü, insan atrafıdakilerden kop gitmesi için gıybet kılış. Masalan bir davrada o'tirilibdi. Bir odam o'sha yerda g'ibatni boshladi. U yerda u odam endi odamlardan ajrab qolmaslikni istaydi. Agar o'sha yerdan turib ketsa yoki ularga bir inkor qilsa, uni ham ertaga orqasidan g'ibat qilib o'tirishlardan qo'rqadi. Yoki o'sha bir katakollarda oldida o'tirganda ularni oldida keyin ularga xayr-xoh bo'lib boshini chayqab turmasa ertaga bir kun ishi bitmasligidan qo'rqadi. Ana shu uchun ularga hamrohlariga hamroh tarzda g'ibat qiladi. Shu uslubdagi bosh chayqash bilan ehtimol. Gapirmas. Inson gohida gapirmasdan g'ibat qiladi. Qanday desangiz, ana shunaqa bir odam g'ibat qilib yotdi, u bo'lsa unga bosh chayqab o'tiradi. To'g'ri aytibsan degandek qilib. Ana shu jahannamiylar jahannamda aytgan narsasi kunna nahudu ma'al kho'idin. Biz shung'ayotganlarga qo'shib shung'irdik, do'zaxda gapirib yotadi keyin. Bu degani bir odamlar bor bo'lardiki, Allohning dinigami, tuhmatlarga shung'irdilar. Odamlarga tuhmatlarga shung'irdilar. Biz esa o'shalarning atrofida o'tirib olib, biz ham shung'ib ketaverardik deb gapirishadi do'zaxda. G'ibatning yana bir turi inson o'zini solih ko'rsatib g'ibat qilishligi. Masalan, bu odam o'zi g'ibat qilinishga ham arzimaydi, biz g'ibat qiladigan odam emasmiz.
savobimizni berib qo'yish niyatimiz yo'q hech kimga. Lekin faqat endi zimmamizdagi mas'uliyat uchun aytamiz degan ko'rinishda o'zini go'yoki solih odam ko'rsatib g'ibat qiladi. Uchinchi tur g'ibat taajjublangan kishi bo'lib g'ibat qilish. Bir buni ham eshitasiz odamlardan. Qiziq ekan bu odam deb qo'yadi. Ana shu gap g'ibat. Bu shu narsa deganligi yo'q, buni tagida lekin nima desang to'g'ri degan gap bor. Taajjublangan kishi bo'lib g'ibatga eshik ochib beradi. U kishi keyin oppoq bo'lib o'tirib oladi, men g'ibat qilganim yo'q deb. Qolgan odamlar davom ettiradi g'ibatni. Taajjubdan g'ibatga eshik ochib beradi. Yana bir tur g'ibatda taassuf bilan g'ibat qilish. Taassuf degani afsus chekib. Attang afsus, shu insonga yomon qildi, shu insonga yomon bo'ldi-da, gap boshlab beradi yuqoridagidek bu ham. Keyin qolganlar davom ettirib ketadi g'ibat. Kerak bo'lsa keyin bu kishi qahramon bo'lib ham chiqadi o'rtada g'ibat qilmaydilar. Yana bir g'ibat turi bor, shariatga to'nkab g'ibat qilish. Buni ham hozir ko'p eshityapmiz. Nima emish? Muhaddislar roviylarga kitob yozgan ekan, ayblarini gapirib. Shuning uchun ham ilmiy omonat tarzida aytish kerak ekan. Odamlarni g'ibatini bu g'ibat emas ekan. Birinchidan muhaddislar bunaqa qilgan paytda hul quruq hammani qilgan. Hozirgi bu ana bu saroy mullalariga o'xshab faqatgina musulmon zaiflardagina emas. Hech kim yo'q, himoyachisi yo'q musulmonlardagina emas. Agar muhaddislarga o'xshasang katakonlar ham seni bu g'ibatingga nasibador bo'lsin, chi ko'raylik. Yoki ularda ayb yo'qmi? Ayb faqat hech kim yo'q musulmonlardami? Ikkinchidan ulamolar buni shartda aytishganki, sen bir odamni ilmiy omonat tarzida odamlarga aybini aytishing uchun u bilan seni o'rtangda gina bo'lmasligi kerak. Sen Allohga qasamki, men bilan ana shu odam o'rtasida gina yo'q deya olasanmi? Allohdan qo'rqmaydigan odamgina shunday deydi. O'tirsa tursa bir odamni yomonlayotgan odam uni ichiga unga nisbatan gina kirib qolgandan deb. Bu ilmiy omonat tarzida emas bu. Keyin ilmiy omonat bizga shuni aytib qo'yishlikni buyuradi. Uni keyin bu odamlarga har doim shu mavzu qilib olib, Allohni tanishtirish, undagi uni tanishtirishlikni buyurmaydi ilmiy omonat. Agar bir odam shunday qilayotgan bo'lsa, odamlarga Allohni tanishtirish, undagi odamlarni tanishtirayotgan bo'lsa, bilingki ilmiy omonat emas. Aksincha ilmiy xiyonat bu. Hasaddan, bu kuyinchoqlikdan bu. Ularda hozir bir gap bor, xolis aytaman men faqat deydi. Xolis bo'lsa inson kattakon va kichkina hammaga xolis bir xil, ularda aybini aytish kerak bo'ladi. Endi 5-chi mavzu bu g'ibat masalasida g'ibat joiz bo'lgan o'rinlar haqida. Birinchisi kofirni g'ibat qilish joiz. Chunki oyatga qarang. Alloh nima deydi? Va la yaghtab ba'dukum ba'da. Ba'zinglar ba'zinglarni g'ibat qilmasin deydi. Bu bizni ba'zimizmi? Kofir. Yo'q. Mu'minlar bizni ba'zimiz. Shunga binoan kofirni g'ibat qilish halol. Bunga yana bir dalil ulamolar so'zlaridan shu oyat tafsirida Ibn Munzir rahmatulloh aytganlar: "Man laysa bi akhin kal yahudi va nasara va sa'iri ahli al-milal va man akhrajathu bid'atuhu anil islam la ghibata lahu." Kim senga birodar bo'lmasa, masalan yahud nasoralar singari va boshqa ahli millatlar singari va bir odamki uning bid'ati dindan uni chiqarib yuborgan bo'lsa, uni g'ibati yo'q deganlar. Chunki bizga kofirni qoni halol, to'g'rimi? Moli halol. Endi obro'si halol bo'lmaydimi? Batariqa halol, obro'si ham halol bo'ladi. Endi albatta bu harbiy kofirlar haqida. Ya'ni biz bilan uning o'rtasida urush bo'layotgan odamlar haqida. Ammo agar biz bilan ularning o'rtasida ahd bo'lgan odamlar bo'lsa, yoki bizning ichimizda yashayotgan zimmiylar bo'lsa, bizga jizya to'lab yashayapti. Ularni bizga qoni harommi? Ya'ni ma'sum. Vaqtinchalik bo'lsa ham moli ma'sum bizga. Xuddi shuningdek obro'si ham ma'sum bo'ladi. Bu uni hurmatli ekanidan emas, biz unga ahd berganimiz e'tiboridan. Bu vaqtinchalik hurmat bo'ladi. Bu ham doimiy hurmat emas. Shunga bir dalil yana Umar radhiyallohu anhu Hudaybiya sulhida Abu Jandal radhiyallohu anhu ga borib aytganlar dadasi haqida. Bu kofirni qoni ittiqondan farqi yo'q deganlar. Bunda shama qilgan bo'lganlarki Umar radhiyallohu anhu Abu Jandalga qilichimni sopin tutdim unga deydilar. Shu qilichni ostida dadasini kallasini chop tashlasin deganlar. Bunda hozir qarang, ham qonini halollab beryaptilar Umar radhiyallohu anhu.
Abu Jandalga dadasini. Kofir bo'lganlik uchun uki Suhaylning qonini. Ham hozir g'ibat qilyaptilar bu yerda. Ittiqodan farqi yo'q. Lekin halol g'ibat ekan mana bu. Bundan boshqa ko'p yana dalillar keltirilishi mumkin. Faqat mana farqini aytyapmiz. O'sha biz bilan o'rtasida urush bo'layotgan kofirlar haqida. Ahli zimma yoki ahd bor insonlar haqida emas. Ana shu uchun Qur'onda Abu Lahab tilimsiz zikr qilingan. Yoki Firavun nimadan? Bu Qur'onda doim qiyomatga qadar o'qiydigan qilib qoldirildi. Endi tushunyapsan, buni hujjat qilayotgan odamlar mana. Kofirni g'ibat qilish halolligini olib, musulmonni g'ibat qilish halolligini olyapti. Qizig'i, endi siz agar kelib bugungi kunda o'sha tog'ut kofirlarni gapirsangiz, sizga g'ibat qilma deydi ular. Mana ulamolar so'zi bilan tushunyapmiz, aslida kimni g'ibat qilish halol ekan, kimniki harom ekan. Xullas, kofirni g'ibati mana shu uchun ham halol bo'ladi. İkincisi, zolimni g'ibat qilish. Bu ham halol. Faqat sizga zulm qilgan jihatini gapirasiz, boshqa jihatini emas. Bunga bir dalil, masalan, bir odamdan siz bir odamga qarz bergansiz. O'sha odam pulni bermay yuribdi qarzni. Shunda uni izza qilib pulni olish uchun odamlar ichida shu odam omonatga xiyonat qiladigan odam ekan. Pul bersanglar, pulingizni qaytarib bermas ekan deb gapirib yurishingiz joiz bo'ladi. Bunga dalil mana Imom Buxoriyda kelgan hadis: "Layyul vajidi yuhillu 'irdahu va 'uqubatahu" deganlar. Bir odam puli bor bo'lib turib, cho'zib yursa, qarzini to'lash deydi. Uning obro'sini bu ishi halol qiladi va uqubatini halol qiladi deganlar. Bunda ham aytayapmiz, siz faqat shu masalasini gapirasiz. Ya'ni omonatga xiyonatdor ekan. Uni boshqa bir gunohini yoki boshqa bir aybini gapirib yurmaysiz. Masalan, bu odam o'zi bir pakana odam bo'lsa, bir pakana odam yoki bir rangi qora odam bo'lsa, qora odam ichi ham qora ekan deb uni deb boshqa xislatlariga o'tib ketmaysiz. Faqat ana shu jihatinigina gapirasiz. Bunga yana bir dalil Imom Abu Davudda kelgan hadis. Bir odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qo'shnisini zulmidan shikoyat qilib keladi. Rasululloh borib nasihat qil, sabr qil deydilar. Keyin u odam yana qaytib keladi. 3 marta shunaqa hodisa sodir bo'ladi. Ya Rasululloh, nasihatkor qilmayapti bu odamga deydi. Rasululloh aytadilarki, unda uyingdan matohlaringni olib chiqib oldi, ko'chada yot deydilar. U odam shunday qiladi. O'tgan qaytgan odamlar undan ajablanib, xoloqvol so'rashadi. Nimaga ko'chada yotibsan? Uying yo'qmi seni deydi. Bu odam aytadiki, mana uyim meni. Lekin mana qo'shnim hatto o'zimni uyimda yashashga meni sig'dirmayapti. Ozor beryapti menga deydi. Odamlar o'tgan qaytgandan keyin uni qo'shnisini la'natlab o'tadi. Oxiri gap aylanib o'sha qo'shni o'ziga ham yetib boradi, kelib iltimos qilib, kir uyinga bo'ldi, qaytib senga azob bermayman deb uyga olib kiradi. Ana shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha zolim qo'shnini g'ibat qilishlikni unga halollab beradi. Chunki bu odam mazlum, haqqini olishligi kerak. Endi mana shu yerda ham bugun tushunyapsiz. Xalq hukumatdan zulm ko'rsa, keyin gapirib chiqsa, hukumatdagi vakillarni, podshohni, bu yerda saroy bilanlarni quloqini burashadi. Ularni ya'ni odamlarga nasihat qil deydi. G'ibat haromligini gapir odamlarga deydi. Aslida mazlum bo'lsa xalq g'ibat emas ekan bu mana. Xususan mana aytdik, unaqangi kofir tog'utlarni g'ibat qilinayotgan bo'lsa bu o'rinda. 3-chi o'rinda g'ibat halol bo'ladigan muftini oldida vaziyatni tushuntirib berish uchun inson o'zini bir sherigini gapirib berishligi g'ibat emas. Masalan, siz bir odam bilan tijorat qildingiz. O'rtada ixtilof chiqdi, muftini oldiga borib tushuntirib berasiz nimalar bo'lganligini. Bunday dedi, bunday dedi, bunday qildi, bunday qildi. Ayblarini aytib berasiz yani. Tabiiyki yaxshiligini aytib bermaysiz raqibingizga. Bunga bir dalil Hind eri Abu Sufyonni ayblarini aytib bergan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldi. Innahu rajulun shahih. O qizg'anchiq odam, ya Rasululloh, menga va bolachaqamga yetadigan pul bermaydi. Buni pulidan bilmasidan olsam bo'ladimi deb aytib bergan muttafaq alayhi hadisda kelgan bir rivoyat hammamiz eshitganmiz. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam erini g'ibat qilma demaganlar. Qozini oldida, muftini oldida, demak, raqib raqibining ayblarini aytib beradi. Yana bir dalil bunga Rifa'atul Qurozi radhiyallohu anhuning ayoli u kishidan 3 taloq bo'lib Abdurrahmon ibn Zubayr degan kishiga sahobaga erga tegadi. Shundan keyin uni ustidan shikoyat qiladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib. Uni erkaklik asbobi kiyimni etagidan farqi yo'q ekan deydi. Bu ochchasiga bir odamni hozir
erkek kişini yani eng nozik joyidan g'ibat qilish. Obrosini to'kish aslida. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni tabassum qilganlar. Rasululloh hech qachon munkarga tabassum qilmaydilar. Agar shu ish harom bo'lganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni shu zahoti to'xtatgan bo'lardilar. Demak, bu ham mana masalani tushuntirish uchun deb bor. Ammo ulamolar aytishadiki, shunaqa paytda ham imkon qadar inson erim deb gapirmasdan, ayol kishi bo'lsa yoki erkak kishi bo'lsa xotinim deb gapirmasdan, bir ayol shunaqa qilsa, bir erkak shunaqa bo'lsa deb gapirishligi kerak. Sahobiyalar qilganligi bo'lsa, u yerda chunki vaziyat shaxsga qarab qolgandi. Hozir ham shunday, agar vaziyat shaxsga, o'sha shaxsning aybiga qarab qolgan bo'lsa, shaxsning aybini aytiladi. Lekin agar shaxsni aytmaslikka imkon bo'lsa, bir odam deb gapirishlik bu odobdan. 4-o'rin. G'ibat halol bo'ladigan o'rinlardan podshohga g'ibat qilish zulmi uchun. Hatto musulmon bo'lsa ham, u kofir bo'lsa aniq yuqorida aytdik. Bunga dalil Hasan Basri rahimahulloh aytadilar. Salasatun la hurmata lahum. 3 toifa borki, ularning hurmati yo'q. Ya'ni hech ular obro'si yo'q ular. Birinchisi al-imamul ja'ir, zolim podshoh deganlar. Musulmon bo'lsa ham. Ikkinchisi al-fasiqul molin, o'zi o'zini fisqini e'lon qilib yurgan bir fosiq. Unga ham alohida to'xtalamiz. Uchinchisi sohibul havo deganlar. Ya'ni bir bid'atchi. Bunga ham alohida to'xtalamiz. Shuni keyin amaliy tasdig'ini Hasan Basri rahimahulloh o'zlari ko'rsatganlar. Hajjoj zolim bo'lgan paytida uning musulmon kofirligida ulamolar ixtilof qilgan. Aksar ulamolar musulmon degan, zolim degan. Hasan Basri rahimahulloh aytganlarki, Hajjoj o'ldi. Allohim uni sen o'ldirding. U o'lganidek uning sunnatini ham o'ldirding dedilar. Ya'ni unga o'xshagan boshqa biri chiqmasin davomida. Fa innahu atana ukhayfish u aymish. Yamuddu bi yadin qasiratil banan. Chunki u bizni oldimizga kelganda ko'zlari qisiqqina bo'lib olib keldi. Va ko'zlari ham bosib keldi dedilar. G'ilay ko'z bo'lib. Ayblarini aytayaptilar. Ya'ni Hajjoj yoshligida kelgan paytida yosh bola bo'lib yurardi demoqchilar-da, ko'zlari qisilib, ko'zlari ham bosib. Va kalta-kalta bo'g'imlik qo'lchasini cho'zib o'tirardi oldimizda. Mana bu ham aybini aytayaptilar, qarang. Va Alloh yo'lida hech g'ubor ko'rmadi u jihod qilib deganlar. Kokilini tarab o'tirdi, o'ziga aro berib. Yurishda girdayib yurardi. Minbarga chiqib olib aljirardi. Hatto namoz vaqtlari o'tib ketardi. Na tepasidagi Allohdan hayo qilardi. Na pastidagi 100 mingta odamni o'ylardi. Xutbani cho'zib namoz vaqtini chiqarib yuborardi. Deb uni mana shunday sifatlarini gapirganlar. Bu gaplar qarasangiz hammasi hozir uni bir shaxsiy ayblarini, ko'zi qisiqligini, bo'g'imlari kalta-kaltaligini gapirsa bir aljirab o'tirib gapiradiganligini gapiryaptilar. Bular hammasi aslida ayblar uni. Agar oddiy odamga qilinsa bu ishlar g'ibat deyiladi. Lekin mana Hasan Basri aytganlar, Imomul Joir zolim podshohni g'ibati yo'q deganlar. Garchi musulmon bo'lsa ham. Endi hozir odamlarga ajablanasiz mana. Uni bir o'lib ketgan haligi tog'otini cho'tir desangiz, odamlar xafa bo'ladi. G'ibat qilma deydi men dadamni deydi. Navralar chiqadi orqasidan. Uni chiqib gapirishini ayblasangiz, uni gapirishini qarang, gapirishni bilmaydigan odam edi bu. Har ikkita gapni birida o'xshasa o'xshamasa aytaylik, kerak bo'lsa masalan degan gaplarni takrorlayveradigan, ayni shu mana Hasan Basri Hajjoj haqida aytgan gaplari. Minbarga chiqib olib aljirab o'tirardi bir gapirishni bilmaydiganlar. Bo'g'imlari kalta-kalta bo'lib olib, ko'zi qisiq bo'lib o'tirardi deganlar. Ana shularni gapirsangiz, hozir sizga g'ibat qilma dadamni deydi. Ha, bu g'ibat emas ekan bu. G'ibatni sen qilyapsan bugun mujohidlarni ayblab, da'vatchilarni ayblab yoki bir haqdagi musulmonlarni ayblab. Zolim podshohni g'ibati yo'q. Ha, o'lib ketgan deydi. Mana Hajjoj ham o'lib ketgandi, Hasan Basriy gapiryapti. Bunga ham alohida to'xtalamiz hozir. O'lgan odamni g'ibat qilish qachon nojoiz, qachon joiz. Xullas, otangning g'ibati halol. Va qanaqangi otalaring bo'lsa ham, hali undan keyin ularni safiga qo'shiladigan zolim podshohlar, ularning g'ibati halol. 5-inchisi, yuqorida Hasan Basriy ishora qilganlardek, fisqini o'zi e'lon qilib yurgan fosiqni g'ibati halol. Uni ham o'sha fisqidagi g'ibati halol. Masalan, bir odam ko'chada ichib dumalab yotibdi. Biz uni uyida ichayotganligini ko'chaga olib chiqib gapirsak, bu harom.
Lekin ko'chada ichib yotib dumalab, ana shuni odamlarga ibrat qilib gapirishimiz joiz bo'ladi. Mana odamni qaranglar, aroqni ichib, itdek xor bo'lib dumalab yotib turib gapiramiz. Ana shunaqa bo'ladi ishsiz odam deb odamlarga ibrat qilamiz. Ammo bu yerda ham bir nozik masala bor. Uni bu ishi uchun boshqa fisqini kovlamaymiz shuni bo'ling. Masalan, aroq ichib yotganligini ro'kach qilib, bu odam o'z zino ham qilib yuradi deb uni haligi uy ichida qilgan zinosini ham kovlab gapirmaymiz. Chunki u boshqa masala. E'lon qilib yurgan fisqini gapiramiz. Ana shu paytda ko'pchilikda qalbidagi nifoq sifati chiqib ketadi. Bir odamdan men o'zi fosiqligini gapiryapman. Fosiqni aytinglar deyilgan deydida, uni maxfiy qilib yurgan fisqini ham kovlashni boshlaydi. Buki fujur deyilnadi ana shu nifoqdan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda shuni aytganlar, munofiq sifatlaridan biri ida xosama fajar. Bir odam bilan tortishsa fujurga o'tadi, ya'ni mavzudan tashqariga chiqadi. 6-chisi maslahat so'ralingan odam to'g'ri maslahat berishi uni zimmasidagi omonat bo'lganligi uchun undan bir odam haqida maslahat so'ralinsa, bor aybini aytish kerak. Bu ham g'iybat emas. Masalan, bir odam sizdan maslahat so'rayapti, paloncha bilan bir ish qilmoqchiman. Siz yaxshi tanirkansiz shu odamni. Nima maslahat berasiz? Oldi berdagi yaraydimi desa, siz g'iybatdan qo'rqaman deb olishingiz joiz emas. Bor haqiqatni aytish kerak bu odamga. Bu odamga masalan pul bermang. Bu odam bilan ish qilmang. Aldoqchi odam. Bu odam omonatni bilmaydi degan gaplarni ochiqni aytish kerak. Bu g'iybat emas. Yoki masalan bir odam sovchi qo'yapti bir qizga. Sizdan maslahat so'rayapti. Ana shunda ochiqni aytish kerak. Bu qiz sovchi qo'yiladigan qiz emas bo'lsa, sovchi qo'ymang. Yoki bir kuyov sovchi bo'lib keldi. Sizdan maslahat so'rashyapti, shu kuyov haqida nima deysiz deb ochiqni aytish kerak. Mana bu o'rinlar maslahat so'ralingan o'rinlar g'iybat emas. Bunga dalil Fatima bint Qays degan ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib aytadi: "Ya Rasululloh, menga Muoviya bilan Abu Jahl sovchi qo'ydi. Qaysi biriga turmushga chiqay?" Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Amma Muoviya fasaluk, amma Abu Jahl fala yadu asahu an atiqi." Muoviya kambag'al, puli yo'q uning deydilar, tima unga. Ammo Abu Jahl bo'lsa, unga ham tima. Yelkasidan kaltaga tushmaydi uni. Ya'ni xotinni ro'ng'ich odam deganlar. Bular hammasi hozir aybmi? Lekin maslahat beryaptilar. Uning o'rniga Usomaga tegdiganlar va Usomaga olib berganlar. Fotima bint Qays. Imom Abu Davudda kelgan rivoyat. Ana bu dalilki, maslahat so'ralingan odam ochiqni aytishligi kerak. Va bundan boshqa ba'zi o'rinlarda ham qo'shish mumkin. G'iybat halol bo'lgan masalalarga mana shu asosiysi. Endi 6-chi bo'lim g'iybatga tegishli masalalardan. Odamlar yengil qaraydigan g'iybat turlari haqida. Ko'pchilik g'iybat emas deb o'ylaydigan masalalar yo'q. Birinchisi g'iybatul atfol. Bolalarni g'iybat qilish. Ko'pchilik e'tibor qilmaydi bu narsaga, yosh bola deb ularni masalan kulib gapirib berib o'tiriladi qilgan ishlarini yoki sifatlarini. Aslida esa yosh bolalar g'iybat qilish kattan g'iybat qilish degan. Uni halol emas g'iybat qilish yosh bola deb. Chunki buni zarari ehtimol ertaga katta bo'lgandan keyin unga tegishli mumkin. Bir ayb bilan ayblansa, bir tuhmat bilan tuhmatlansa, katta bo'lgach buni hayotiga ta'sir qilishligi mumkin. Ikkinchisi majnunlarni g'iybat qilish. Buni ham ko'pchilik o'ziga halol deb oladi. Bir tintak deb gapirib yotadi. Majnunni g'iybat qilish ham harom. Chunki bu sog'aygandan keyin unga zarar tegishligi mumkin. Ko'ngli og'rishligi mumkin o'shani eshitsa. Odamlarni oldida obro'si to'kilib, shundan keyin hayotda o'rnini topolmasligi mumkin. Uchinchisi o'liklarni g'iybat qilish. Ha, o'lib ketgan odam deb buni zarar tegmaydi unga. Nima farqi bor deb gapirilavermaydi. Chunki ortdan qolgan tiriklarga azor bo'lishligi mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilarida bir kun bir o'lik yomonlanganda la tazkuru halkakum illa bi khayr dedilar. O'lganlarni yaxshilik bilan zikr qilinglar deganlar. Ammo bu masalada mana to'xtalib o'tishimiz kerak. Bu qanday o'liklarni yomonligini gapirishdan qaytarilgan? Bir shaxsiy yomonligini gapirishdan. Bir o'liklar borki, uni yomonligi shaxsiy emas, ummatga. Ana shunaqa paytda uni yomonligini gapirishning zarari yo'q. Bunga dalil Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'zlari Qurayshda o'tib ketgan zolimlardan biri Qurayshdagi Amr ibn Luhay degan odam haqida gapirganlar. Ra'aytuhu yajru qasabahu fi an-nar li'annahu awwalu man sayyaba as-sawa'ib.
Men şu adamı kurdum cehennemde eşek çavağını sudurup yürürdüm. Çünkü o birinci bu Kureyş içinde hayvanlarda halal hayvanlarda haram kılan adam diyorlar. Yani bu adam olup gitken adam bu gene. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu ayıbına etmeye gelirler. Yani şunu indik yani Kur'an'da bana Firavun hakkında yapılırken de Allah ayetlerde وَاَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ Bu dünyada biz onların ortadan lanet ilgeçtirdik. Kıyamette ise onlar kabihlerden dedi. Ortadan lanet ilgeçtirdik diyenin manası yani onlar ortadan insaniyet onlar da lanetliydi diyenin. Yani şunun için Firavun'un ortadan Allah lanet cönetkenliğini zikir kılıyor. Turuncusu yani köpçülük itibar kılmayan gıybet turlardan asıl haram bugün gıybetlerden tavba kılgen fasıklı gıybet kılıp yürüyüşür. Yani bu ham en katta cinayetlerden. Bunun bir dalil Muayiz radıyallahu anhu zina kıldım deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığı gibi itiraf etkenler. Kıssanı hamamız bilemez. Üç taş buran kılınken. Şunda tabii ki taşlar kattık zarbasından ağırlığından kaç gelirler. Lekin ben şunge razı mendip ki genliklere dalil ki taş buran kılınmış ki o kişi tavba kıldı hakikaten. Uşanda kaç etkenleri de bazı sahabeler yapıp koyadılar. Bana adamı karıyla. Allah onge satır kıp durgen cahide uzu uzunu şermende kıp kildi. Zina kıldım diyor Resulullah'ın aldı gibi. Şimdi bu ise taş buran kılınken ki İttik, taş atılınken ithalegi dümünü ayağının arasıya kırgızıp kaçadık yok. Ana şimdi okşap kaçı yaptı indi. Hem de uzun satırkısın indi. Allah satırkı gendi. Dip, gafir koyuyorlar. Şimdi Resulullah bunu iştikerler de oradaki gendi hazır bunge raddiye kılıç için yolda getirirken peyde bir ulik işeyi de aldan utkerler. Hani herhalde gafir gafir etken iki kişiyi de gelirler. Ular çıkıp biz mi ya Resulullah da işken. Resulullah etkiler ki bana ulik işeydi göğüşünden yiyiler derler. Bunlar acaba lan ya Resulullah ulik diye mi yedi mi? Yani işek göğüşün. Resulullah etkiler ki hazır sizler birader ileride gapırgan iler ulgen işeydi göğüşünü yiyen ilerden beter diyen. Çünkü o tavba kıldı. O hazır cennet anhorlarda süzü yurttu maiz diyenler. Yani şuna size itibar kılış gerek. Kup adam bir adamın fıskını bilvaladı da ihtimal o adam tavba kılıp bu gapirayotgan odamdan afzal bo'lib ketgan. Alloh uni yomonligini kerak bo'lsa yaxshilikka aylantirib bergan. Bu bo'lsa o'tirsa tursa uni gapirib, undan battar gunohni bo'yniga oladi. Ehtimol qiyomatga borsa ko'riladi. U odamni yomonligi yaxshilikka aylanib ketgan, bu odamning yaxshiliklari bo'lsa yomonlikka aylanib ketgan. Bu Imom Abu Davudda kelgan rivoyat, Muayiz radhiyallohu anhu qissasi. Mana shu dalilki fosiqni fisqini tavba qilgandan keyin hech kimsa gafir bo'lishligi halol emas. 7-chi masala g'ibat haqida. G'ibatni jazolari. Eng birinchi jazosi g'ibatni ajrlaringizni u odamga topshirishlingiz. Imom Buxoriyda hadis keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man kanat lahu mazlamatun li akhihi min 'irdin aw shay'in falyatahallal minhu al-yawma qabla an la yakuna dinarun" وَلَا دِرْهَمٌ اِنْ كَانَتْ لَهُ عَمْرٌ صَالِحٌ اُخِذَ مِنْهُ بِقَدْرِ مَزْلَمَتِهِ وَاِنْ لَمْ يَكُنْ اُخِذَتْ مِنْ سَيِّئَاتِهِ صَاحِبِهِ فَحُمِلَ عَلَيْهِ Kimdir ki bugün bir biraderine kılgen zulmü bulsa, abrusu deme, yok ki başka nasıl deme, bugün halal olsun. İrtege dinar ham, dirham ham, fayda vermediğin kün kilişten avval. Uşu kün kilse, bu adamını, şu gıybetçini yani, hasenatlardan alınadı da, o gıybet kıygen adamı gibi biriladı. Eğer hasanatı bulsa bunu. Hasanatı bulmasa, onun yamanlıklarını al bunu boyunca salınladı. Çünkü Hasan Basri'den rivayet kılınken, bir adam o kişinin gıybet kıygenliğini haberi Hasan Basri'ye gitip geldi. Hasan Basri şunda bir tavakta, bir tavak hurmanı salıp, o şu adamı gücüne doğru geldi. Uzların gıybet kıygen adamı. Menge haber gitti, menge hasanat birpsen, şu hasanat bergenin için senge bir mükafat bir kuşunu istedim. Şimdi sen menge bergen mükafatı indik, hasanatı indik bu meseleyem kabul kuyu oluşunu arzmaz bu meseleyem. Sen katta katta hasanatların birbirsen bizge, biz senge bu derecede katta hasanat bir olmayımız. Şimdi arzmaz bu meseleyem şu bir tavakhur ben soğuğa ap koydu genden. Karayın kanakı kabul kuyen, gıybet kuyen. Hazır ise beni gıybet kımadım, uşu yatardım. Gıybet kısa kılıyoruz ne genden.
Agar sen uni qaytarganingdan keyin ham to'xtamasa, aksincha siz unga sovg'a berishingiz kerak. Menga hasanotingni beryapsan. Yana shunday Hasan Basridan keladi. Bir odam kishini oldiga kelib aytadi, siz buni g'ibat qilganmisiz deydi. Hasan Basri unga aytadilarki, seni qadring meni nazdimda men senga hasanotlarimni berib qo'yadigan darajaga yetgan yo'q hali deydi. Mana shundan tushunyapmizki, demak, ulamolar qanday tasavvur qilgan g'ibat, hasanotni berish yoki sizni g'ibat qilishayotgan bo'lsa, hasanotini olish yoki gunohlaringizni olish sizdi. Yana g'ibatning jazosi haqida Imom Ahmad Musnadda rivoyat keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mirojga chiqqanlarida bir qavm oldidan o'tdim dedilar. Ularda misdan bo'lgan tirnoqlari bor ekan. U tirnoqlar bilan yuzlari yu ko'ksilarini tirnab tashardilar. Shunda men bular kim ey Jabroil dedim. Jabroil aytdilarki, ha ulai allazina ya'kuluna luhuman nas va yaqa'una fi a'rodihim. Bular odamlarning go'shtini yeydiganlar va obro'siga tegiradiganlar deganlar. Ya'ni ana shu g'ibatchilar o'zini o'zi go'shtini tirnalaydi qiyomat kunida. Yana shundan Abu Davud rivoyat keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man akala bi rajulin muslimin aklatan fa innalloha yut'imuhu mithlaha min jahannam. Wa man kusiya sawban bi rajulin muslimin fa innalloha yaksuhu mithlahu min jahannam." Kim bir musulmon bilan bir luqma ovqat yesa, Alloh uni mislini jahannamda unga yediradi. Kim bir musulmon sababdan bir kiyim kiysa, Alloh unga jahannam kiyimini kiygizadi deganlar. Bu nima degani? Ya'ni bir musulmonni g'ibat qilib berish evaziga oylik oladi. Yoki bir musulmonni g'ibat qilib berish evaziga unga tun kiygiziladi. Buni aynan hozirgi kunda jurnalistlar va minbarda turgan g'ibatchi mullalarda ko'rasiz. Ular ana shu musulmonlarni, mujohidlarni, haq ahlini g'ibat qilib berishligi uchun unga oylik to'lanadi. O'sha uchun minbarga chiqib bir dars qilmaydi, Allohni tanitmaydi. U tanitsa ham 1% qolgan 99%da ana shu odamlarni tanitadi, odamlarga gapirib beradi. Musulmon bilan qorin to'yg'izadi, musulmon bilan tun kiyadi. Rasululloh aytayaptilarki, jahannamda ana shuni mislini Alloh yediradi senga. Dunyoda yerdingki musulmonning go'shtini yiysan deydi, bir odam suratida unga ko'rsatilinadi-da, o'lik odamning go'shti yediriladi. Va jahannam liboslari kiygiziladi. Tun kiyardingki musulmonni g'ibat qilib dunyoda deyiladi. Yoki mansab tunlarini kiyarding, obro' tunlarini. Ana shunday jahannam tunlarini kiyasan deyiladi. Ular ana shu evaziga yashaydi dunyoda. Haq ahlini g'ibat qilib berish evaziga jon saqlaydi. Aks holda bir lahza ham ularni minbarga chiqarib qo'yishmaydi. Endi mana shunaqa odamlarni tinglab o'tirish ham halol emas, shuni bilish kerak. Agar o'shanaqangi masjidlar bo'lsa, avvalo bormaslik kerak ekan. Agar adashib borib qolgan bo'lsangiz, turib ketishingiz kerak ekan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan hadis bor, Imom Abu Davudda qarang. Bu aynan masjidga emas, to'g'ri, har qanday joyga. Ma min imri'in yakhdhulu imra'an musliman fi mawdi'in tuntahaku fihi hurmatu wa yuntaqasu fihi min 'irdihi illa khadalahu Allahu fi mawatina yuhibbu fiha nusratahu. وما من امرئ ينصر امرأ مسلما في موضع ينتقص فيه من عرضه وينتهك فيه من حرمته إلا نصره الله في مواطن يحب فيه نصرته. Qaysi ki bir kishi bir musulmonni obrosi to'kilayotgan joyda, hurmati poymol qilinayotgan joyda yordamsiz tashlab qo'ysa, albatta Alloh ham uni o'zi yaxshi ko'rgan yordam berilishligini istagan o'rnida yordamni tashlab qo'yadi deganlar. Qaysiki bir kishi bir mu'minga obro'si to'kilayotgan joyda, hurmati poymol qilinayotgan joyda yordam bersa, u ham o'zi yaxshi ko'rgan o'rnida, nusrat xohlagan joyda Alloh unga yordam beradi deganlar. Demak, musulmon kishining vazifasi ana shunaqa g'ibat xonalarida birinchi o'rinda o'sha yerda to'xta, nima deyapsan deyish kerak. Yordam berish kerak o'sha obro'si to'kilayotgan musulmonlarga. Himoya qilish kerak uni. Munofiqlar bilan. Agar unga qodir bo'lsa turib ketish kerak. Nima qilib bo'lsa ham turib ketish kerak. Ha, kimdir aytadi-da, ha men hozir turib ketsam, meni ma'ruzamdan turib ketding deb, unda ham bir meni jazolashadi deydi. Unda kerak bo'lsa yil chiqarib bo'lsa ham turib keting bu yerdan. Bu uyat emas bu narsa, chunki
Siz aytishingiz mumkin bu yerda endi muruvatsizlik bo'ladi. Bu o'tirilgan joy yil chiqarib o'tirilgandan da yomon joy bu. Yil odamlarga uni jasadiga azor bo'lsa, g'ibat bu odamlarning oxiratiga azor. O'zida ham avvalo. Ana shu paytda kerak bo'lsa tahorati buz bo'lsa ham chiqib ketish kerak. Agar shu darajada shunday chiqib ketishlik qiyin bo'lsa. Shuni sizga uzr berishar, to'g'rimi shunda? Tahorat buzilib qoldi deydi. Ana shunaqa qilib bir narsani bahona qilib chiqib ketishlik kerak. Maqsad o'shida munkarga qarab o'tirilmaslik uchun. Obro'im to'kiladi desangiz, musulmonning obro'si to'kilganda qarab o'tirishingizdan o'zida obro'si to'kilgani yaxshi bo'ladi. Endi 8-chi masala, tavba qanday bunaqangi g'ibatdan? O'zimiz istig'for aytib qo'yishimiz kifoyami yoki u odamdan borib kechirim so'rashimiz kerakmi g'ibat qilgan odamimizdan? Ulamolar bunda ikki xil fikr bildirganlar. Ba'zilar aytadiki, undan borib kechirim so'rash shart emas deydi. Chunki bu uni battar yarasini yangilash bo'ladi. Eshitmagan narsasi bo'lsa, eshittirib unga battar ko'nglini xira qilish bo'ladi. Keyin bu majburlab kechirim so'rash ko'pincha kechirib qo'ydim, mayli deydi odamlar, endi nima ham qilaman degandek qilib aytadi. Ha, kechirdik deydi. Xolis aytmaydi ko'pchilik baribir. Keyin bu g'ibatchilarga yo'lni osonlashtirib berish bo'lib qoladi. Bir odam yillab g'ibat qilib yuratdi, keyin uni borib qo'yardi, qo'ymay kechiring, kechiring deydi. U odam kechirmay ham nima qiladi? Bor bo'ldi degandek qilib kechirdim deydi. Shu bilan u odam o'ylaydiki, kechirildim deb o'ylaydi. Kerak bo'lsa istig'for ham etmaydi. Bunga osonlashtirib berishdek bo'lib qoladi g'ibatni. Shuning uchun borib undan kechirim so'ralmaydi degani. Nima qilinadi desa, o'zing ko'proq istig'for ayt. Avvalo o'zingni haqqingga, keyin o'sha birodaringni haqqiga. Va keyin uni qayerda yomonlab yurgan bo'lsang, maqtab yur endi. Va qayerda uni obro'si to'kilayotgan bo'lsa, endi uni obro'sini himoya qil. Mana hadisda keladi. Man hama mu'minan min munafiqin ya'ibuhu ba'athallohu ilayhi malakan yahmi lahmahu yawm al-qiyamati min nar jahannam. Imom Abu Dovud tilgan rivoyat. Kim bir mu'minni g'ibat qilib yotgan bir munofiqdan himoya qilsa, Alloh qiyomat kunida unga bir malak jo'natadi, farishta. U farishta kelib u mu'minni himoya qiladi deganlar. Jahannam olovidan. Ana shunda endi u odamni himoya qilib yurasiz munofiqlardan. G'ibat qilgan odamdan. Unga ulamolar so'zlaridan ham dalil bor, ya'ni undan borib kechirim so'rash bilan ish hal bo'lmaydi. Said ibn Musayyab aytganlar, la uhallilu man zalamani. Menga zulm qilgan odamni men zulmini halollab bermayman deganlar. Ya'ni kechirdim men sizlarni dedi. Bu faziletga o'xshab ko'rinadi, to'g'ri. Ya, juda saxovatli odam ekan, kechirib yubordi hammani deyiladi, lekin bu g'ibatchilarga yo'lni ochib berish. Kechirib qo'ygan bu odamni g'ibat qilaveradi hamma keyin. Shuning uchun masalan har tomondan o'ylab gapirish kerak. Ibn Sina rahimahullohdan ham kelgan shunga o'xshagan gap. Bir kishi o'kishini oldiga kelib, men sizni g'ibat qilgandim, meni halollang deydi. Ya'ni kechiring deydi. Shunda o'kishi aytadilar, g'ibatni senga men harom qilganmanmi, Allohmi deydi. Ha, Alloh harom qilgan deydi. Unda men qanday kechiraman sizni deganda. Alloh harom qilib bergan narsani men senga qanday halollab beraman? Borki tavba qil deganlar. Ana bu dalilki, haqiqatdan uni Alloh harom qilyapti, biz harom qilmaganmizki, biz uni halollab bersak. Endi to'g'ri, ba'zi ulamolar aytganki, bandaning haqqi bu Alloh harom qilgani bilan, banda kechirsa kechiradi Alloh. Bunga dalil mana yuqorida Imom Buxoriyda hadisda o'tdik, qarang. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man kanat lahu madlamatun li akhihi min irdin aw shay'in falyuhalli minhu al-yawm." Kimniki bir birodariga qilgan zulmi bo'lsa, obro'sigami, boshqa narsasigami, bugun halollab olsin dedilar. Shu hadisni olib ba'zilar, mana Rasululloh obro'siga til tegirgan bo'lsa, halollasin deyaptilar ki. To'g'ri bu hadis. Lekin halollasin degani borib, faqat kechirim so'rab qo'ysin degani emas-da. Halollashni uslubi ko'p. Halollash masalan uni haqqiga istig'for aytish bilan bo'ladi dedik. Uni maqtash bilan bo'ladi endi yomonlagan joylarda. Uni obro'sini himoya qilish bilan bo'ladi. Uslubi ko'p. Aynan borib kechirim so'rash shart emas. Ikkala mazhab ham bor. Biz birini olib boshqasini malomat qilish niyatimiz yo'q. Faqat o'rniga qarab amal qilish kerak. Agar bir odamlar ana shu kechirimni qabul qilayotgan xolis odamlar bo'lsa, haqiqatdan pushaymon bo'lsa g'ibat qilayotgan odam kechirim so'rab qo'yish kerak bor. Ixtilofdan chiqadi. Lekin bir odamlar bor, agar undan borib kechirim so'rasangiz, uni g'ibatchi qilib qo'yasiz. Bu meni g'ibat qilgan ekan deb o'tirib-o'tirib gapirib yuradi keyin. Qo'ying, kechirim so'ramang.
bunu hazır gıybet çıkıp koyasın. Kişen uzaylar. Kim kuyunluğu yine sağlık koyasın bu zikin nisbeten. Ula uygunca ki, beni gıybet kıyam bu adamı görüldü. Yani şu adamlardan bağırıp kişenin sorupa oturulur mıydı? Uzu bilmese hem hakkı istihbara etersiniz. Kireyi bu namıdan sadakalar kılayın. Kireyi bu onu namıge atar bir kurbanlıklar kılayın. Hana kılayın ki kulunuzdan kesin yakışılıydı kılayın. İnşallah ahiretke borgende keçir olasın. Dünyada keçirmese hem. Bana şu sakkısta mesela gıybetke tekişlik bana onun tarifi, kim çıkış sevapları, türleri, kimini halal gıybet kılış, kimini haram ve onun kefaratı, cezaları hakkında gapirdik. Kim Allah ayette etedik ki اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ وَاتَّقُوا اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ تَوَّابُ الرَّحِيمُ Bir iler haklıydı mı? Yakşı kuradı mı? Bir braderinin güçlüğünü ulik halatı da yeşliydi. Yaman kurduylar onu, doğru mu? Yani şimdi Allah'tan korkuylar, Allah tavalarda kabul kılıcı rahimliydi. Ne için bir braderde gıybet kılıçtı, ulik yatken braderde güçlüğünü yeşliği okuştu beni yapmadı. Çünkü siz bir adamı gıybet kılarken siz, o adam uzun abrosunu uzun hımaya kılarmıydı. Siz de aldı demez mi? Şu cihattan o ulik yokuştu beni yapmadı. Ulikden barı güçlüğünü kıymeleseyiz, teyime menge diyormaydı ki. Uzağda turgan bir adamım, onu gapirseyiz, beni gapirme diyor muydu? Şu cihatta onu ulikke okuşturun yaptı. Şimdi birader de gene düşünür müydü? Demek ki şimdi göğüşünü işke okuşturun yaptınız. Çünkü şeriatta göğüş, mal, abru bir kekilerdi. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hadiste ettiler. فَاِنَّ دِمَاءَكُمْ وَاَمْوَالَكُمْ وَاَعْرَضَكُمْ حَرَامٌ عَلَيْكُمْ Kaniler, maliler, aburuyiler haram sizler gibi böyleler gibi derler. Aburunu tüküş, kanun tüküş tek yaptı. Bir adamın aburusunu kıyma kıyma kılış, onun güçünü kıyma kıyma kılış tek yaptı. Kıyas tükür hepsi mi? Allah kanı kanı çırali kıyas kiltirgen. Aburunu tüküş tek, güç tüküş ki kıyas yaptı. Ve meydalaştı yani. Onu uzakta turgan halatıda gapırıştı. Uzun hamaya kılalmıyetkenlik cihatını, ulik halatıda onun güçünü kıymalaşki dinleştir yaptı. Birader ikenlik ise çünarlık. Hazır tasavvur kılın bir şeyle bir gaptar kısa. Falan kışlağda adam suyup satışı yaptı ki. Değilse, uşa kışlağdan içi kim boşamayı koyardı, mal güçlü diye. Ama gitse ya adam güç satı yaptı kendini. Hem de yiyen avukatlarını, tüküpteşler, güçlerini atı varıp, uşa cahide ki, adam güç satı yaptı ki, kayıdan bilirsen bir yom adamdır diyor. Birinciden adam ad diyor. Yaxshiyam ki o'zingizni bir akangiz, ukangizni go'sht emas u, to'g'rimi? Ikkinchidan o'lik odamni go'sht ham emas yana. Hamma xavotirga tushadi. Holbuki qarasangiz, atrofingizda odam go'shti yuvib yurganlar tiqilib yotdi. Ehtimol o'zingiz ham yuvib yuribsiz g'ibatchilik qilib. Oddiy odamni ham emas, birodaringizni go'shtini yuvib yuribsiz yana. Yoki o'lik holatida go'shtini yuvib yuribsiz yana. Nimaga unda odamlar seskanmaydi? Yoki hozir Amazon ki o'rmonlarida Hindular bor ekan, odam yirkan desangiz, odamlar hali ham bormi ekan shuni qilar deydi. Atrofimizda odam qurlar tiqilib yotdi-ku, nimaga hali ham bor ekan demaydi odamlar. Hamma odam qurlarki atrofimizga qarang, g'ibatchilardan. Hindulardan battar ular. Hindular chunki birodarini yemaydi ular, beganani yeydi. Kim ulik holda yemaydi, tiriklik so'ymaydi. Bu ishni qarasangiz bir hayvon ham qilmaydi aslida. O'zining sherigini yeyish. Itni oldiga itni go'shtini tashlasangiz yemaydi. Hidlab hidlab tashlab ketadi. U hali itligini ko'rgan yo'q uni. Yoki uni bir ukasini, akasini suyganligini ham ko'rganligi yo'q. Yoki bir ulik holatidagiligini ham ko'rganligi yo'q. Lekin hiddan sezadi, itni go'sht yemaydi uni. Illoki mana to'ng'izga o'xshagan bir maxluq, o'ta pastkash bir maxluqlar bor. Hech narsadan go'shtidan tap tortmay yib ketaveradigan. Lekin boshqa hayvonlarga qarasangiz, o'zining sherigini go'shtini yemaydi. Endi inson insonni qanday yeydi? Ya'ni uni birodarini qanday yeydi yana? Yani ulik halatıda kendi yedi onu. Demek ondan cirken miydi? Allah ite yaptı ki, ana şu nasıllarda gâpilseydir, kumliler aynıydı, doğru mu? Fekar ihtimah de yaptı. Yoktırmayızlar. Demek indi bunu yoktur burasılar. Ayette yani, ayuhibbu diyenin karaydı Allah. Yaşı kurasan mı? Şu ulik halatıdaki buradarın göçünü hiç diye yaptı. Ayuridu demi yaptı, isteysen mi demi yaptı? Demek ki yaşı kurasan mı diyen kelime işler. Sebabı, gıybetçiki karasayız, ağzı kupurup, yaxshi qurib g'ibat qilayotgan. Shunday ko'zlari katta-katta bo'lib, xumoridan chiqib, xuddiki bir mazza qilib ovqat yeyotgandek gapiradi. Og'zi ko'pirib, sulaga oqib. Ana shu ishini Alloh hozir
xuddi ki o'lib yotgan bir birodarining go'shini yaxshi ko'rib sulaylar oqib yiyotganga o'xshayapti. Bunday qilmayman desang, bunda ham qilmayman. Lekin sen shunday qilyapsan, yaxshi ko'rib og'zing ko'pirib sulayging oqib g'ibat qilyapsan. Keyin ulamolar aytgan, mana shu ish barzax hayotida va do'zax hayotida haqiqiy qilinadi. Qabrda yotganda, do'zaxga kirganda bir inson shaklida unga go'sht olib kelinadi-da, o'lik holatda yeyana shuni deyiladi. Yeydi majbur. Yemasa qo'yilmaydi o'z holiga. Chunki dunyoda yegansan deyiladi. Mana shuning uchun Alloh aytdiki, shunday qilib yeyishni istamasanglar, ko'ringlar do'zaxda. Vattaqulloh, Allohdan qo'rqinglar, Alloh tavbalarni qabul qiluvchi, rahmlidir deb. Qarang, mana eshikni ochib qoldirdi yana. Ko'p ishora qilyapmiz mana shu narsaga. Alloh bir narsadan qaytarar ekan, odamlarni haydash uchun qaytarmaydi. Aksincha kel, tavba qil. Kechiraman, rahmliman dedi. Mana mana shundan ham bilasiz. Alloh borib kechirim so'raydi g'ibat qilgan odamlardan, nima yapti? Vattaqulloh, Allohga taqvo qilinglar deyapti. Tavba qilinglar, pushaymon bo'linglar, to'xtatinglar, Alloh rahmlik deyapti. Keyingi oyatda endi yana shu insonlar o'rtasida urush janjal chiqishligiga sabab bo'ladigan masalalardan biri millatchilik ogohlantiriladi. Alloh aytadiki, "Ya ayyuhan nasu inna xalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila li ta'arofu. Inna akramakum indallohi atqakum innalloha alimun khabir." Ey insonlar, biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Va sizlarni keyin xalqlar va qabilalarga bo'lib tashladik. Maqsad bir-biringlar bilan tanishishinglar uchun hayot qizsin. Va Alloh nazdida eng karamlilaring esa eng taqvodorlaringdir. Alloh o'zi biluvchi, xabardordir. Ya'ni Alloh huzurida martabalar arab ekaninglar, ajam ekaninglar bilan, oq, qora ekaninglar bilan o'lchanmaydi. Millatchilik demaylar degan. Chunki shu ham urushlarga sabab bo'ladi-da. Qadimda mana Aws bilan Xazraj ikkita qabila Madinada tilimsiz bir-bir bilan urushgan. Quraysh boshqalar bilan qancha urushgan janglar. Ana shu sen palonlardansan, men palonlardanman degan gap qancha urushlarga sabab bo'ladi. Mana o'zimizda ham o'zbekmiz, qirg'izmiz deb o'zbek-qirg'iz urushi bo'lib o'tdi. Qancha qon to'kildi shuni deb. Boshqa Amerikaga Yevropaliklar bosib borgan paytda qizil tanlilarni o'ldirgan millatchilik janglari bo'lib. Yoki afrikaliklarni, qora tanlilarni qadimdan zulm ko'rib kelgan xalqlar bular. Qora deb haqoratlab. Ana shu narsalarni Alloh qaytarib aytayaptiki, hammang bir insondan yaralgansan, bir erkak va bir ayoldan. Alloh huzurida martabang unaqangi xalqi yoki qabiling bilan emas, taqvoing bilan o'lchanadi debdi. Shu'ub va qabail dedi Alloh. Nima degani shu'ub va qabail? Shab qabiladan kattaroq bosqich. Xalq desangiz ham bo'ladi. Masalan, arablar bitta xalq, lekin uning ichida har xil qabilalar bor. Quraysh qabilasi bor, Madinada Aws bor, Xazraj bor mana. Bunga yana bir misol, masalan, turk xalqlari deymiz, to'g'rimi? Ana shu shab degan. Lekin turk xalqlarining ichida qabilalar ko'p. O'zbeklar qabilasi, qozoqlar, qirg'izlar, turklar, turkmanlar, uyg'urlar va hokazo. Demak, turk millati bitta xalq, ana shuni shab deyiladi. Buning ichidagi o'zbek, qirg'iz degan gaplar esa qabayl deyiladi. Bu kichikroq, torroq doirada edi. Arab tilida shunaqangi guruhlarda 6 ta ism bor. Birinchisi shab. Undan keyin qabail, qabilalar. Undan keyin amair, imoratlar. Undan keyin buton, bitta qorinda jamlanadigan xalqlar ya'ni. Undan keyin fahis, ya'ni bir nimada jamlanadigan, irqda jamlanadigan odamlar. 6-si fasoil, bir guruhda jamlanadigan odamlar deyiladi. Bu oyatni sababi nuzulida vohidi asbab nuzul kitobida keltirgan zaif bo'lsa ham buni ma'nolari quvvatlanadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkani fath qilganliklarida islomda teng huquqlilikni ko'rsatish uchun, adolatni ko'rsatish uchun Bilol radhiyallohu anhu ga Ka'bani tepasiga chiqib azon aytdilar. Qop qora Bilol radhiyallohu anhu bir paytlar Makkada tosh tagida yotgan zot endi eng mukarram toshni ustiga chiqyapti. Islom uchun ko'taryapti. Shunda hali haligi iymoni zaif bo'lgan yoki o'zi iymonga kirmagan makkaliklar bu narsaga ta'na qilib, shu qora quldan boshqa odam topmabdimi? Qora qarg'adan deb gapirishgan. Qora qarg'ani Ka'bani suvga chiqarib qo'ydi Muhammad deyishgan sallallohu alayhi vasallam.
Ha boshqa odam chiqib aytsa ham bo'ladi. Shu azonda degan. Aslida esa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayni ana shunaqangi gapni ketkizish uchun Bilal radhiyallohu anhu Ka'bani tepasiga chiqargan ekanlar. Shundan keyin mana shu oyat nozil bo'lgan deyiladi. Ey odamlar deyapti Alloh qarang. Ey mu'minlar demayapti shuning uchun. Chunki mu'minlar unaqa ish qilmaydi o'zi. Shu paytgacha mu'minlar deb kelindi mana 5 marta ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu deb keldi. Endi esa ya ayyuhannas ey odamlar deyilyapti. Chunki mu'min millatchi bo'lmaydi. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam muhojirida ansorida deb bir-biriga musulmonlar qayragan paytida bir-birovni abida val jahiliya yana jahiliyat davosini ko'tarib keldinglarmi deganlar. Davha fa innaha muntina. Yig'ishtiringlar unaqangi sassiq davoni deganlar. Mu'min odam millatchi bo'lmaydi hech qachon. U jahiliyat davosi unaqangi qilgan odam hali mu'minlik haqiqatini totmagan odam. Shuning uchun ham Alloh oyatda ey odamlar deb gap berdi. Millatchilik qilmanglar biz sizlarni bir erkak bir ayoldan yaratdik. Sizlarni guruh qabila, xalqlar qabilalariga bo'lib tashladik, bir-biringizni bilan tanishinglar uchun deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hajjatul Vado'da xutba qildilar. Ala inna robbakum wahidun va inna abakum wahidun. Robbinglar bitta bo'lganidek, otanglar bitta deganlar. Hammanglar odamdan tarqagansizlar. Arabda ajamdan afzalligi yo'q, ajamni arabdan afzalligi yo'q, qorani oqdan, oqni qoradan afzalligi yo'q, illoki taqvo bilan deganlar. Va boshqa rivoyatda kullukum banu adam va adam min turob. Hammanglar odamdan, sizlar odam esa tuproqdan. Bir odamlar ota bobolari bilan faxrlanishdan to'xtadilar yoki Alloh huzurida gung qo'ng'izdan da xorlar ular deganlar. Gung qo'ng'iz gunni italab yuradigan qo'ng'iz bo'ladi-ku axlatda. Millatchilardan shunaqa degan Rasululloh. Gung qo'ng'izdan da xor Alloh huzurida ular deganlar. Yana Imom Muslimda kelgan hadisda innalloha la yanzuru ila surikum va amvalikum valakin yanzuru ila qulubikum va amalikum. Alloh sizlarni suratinglar molinglarga nazar solmaydi. Qalbinglar amalinglarga nazar soladi deganlar. Imtiyom rahmatulloh aytadilar, Allohning kitobida bir dona oyat topolmaysan bir odamni nasabi uchun maqtagan. Yoki bir dona oyat topolmaysan bir odamni nasabi uchun yomonlagan. Faqatgina iymon bilan yomon yaxshilanadi insonni va kufr va fisq va isyon bilangina yomonlanadi. Bunga bitta dalil mana Nuhni o'g'lini sendan emas deydi shu alayhissalom. Yoki xotinini. Lut alayhissalomning xotini ham xuddi shunday. Ammo Ibrohim alayhissalomni butparastni o'g'li edi u kishi. Butpurushni o'g'li edi. Buti yasab sotadigan. Bu tavhid millatining otasi dedi Alloh. Qarang, hech qachon insonni otasi uchun til tegirmagan bizning shariatimizda. Kim shunday qilsa bilingki, gung qo'ng'izi u odam. Ha bu o'zi otasi kimligini bildik bu odamni deb chiqsa-ga. Ibrohim alayhissalom otasi kim bo'lgan? Bu odam gung qo'ng'izidan battar Alloh nazdida. Islom haqiqatni tushunmagan, hali insonlik darajasidan chiqa olmagan odam. Odamlar shunaqa bo'ladi. Yuraver odam bu. Shuning uchun Alloh ey odamlar deb gapirdi. Bu mu'minlar anaqa bo'lmaydi hech qachon. Bular shu xuddiki tovuqqa qamalgan, katakka qamalgan tovuqqa o'xshaydi. O'zini katagidan boshqa narsani bilmaydi, o'shanga qarab o'lchaydi odamlar. Millatchilik qilib. Men bugun ham xuddi shunday mana, kofirlar chizib bergan davlatlar bilan millatni o'lchaydi. Men faxrlanaman, o'zbekman deydi. O'zbeklik nima desangiz, kofirlar uzunchiroq qilib chizib bergan chegaraning ichidagi xalqlar ekan. Aslida o'sha millatchilik g'oya bilan qarasangiz ham, amalo qirg'iz ham u ham o'zbek millatiga mansub aslida, u ham turk millati u ham. Qozoq ham xuddi shunday, turk millati u ham. Qoraqalpoq, turkman hammasi turk millati, o'sha millatchilik e'tibordan qarasangiz ham demoqchiman. Yo'q, ular o'sha kofirlar chizib qo'ygan chiziq e'tibor bilan qaraydi. O'sha katagiga qamalgan tovuqqa o'xshaydi. Endi qiziq joyi bugungi kunda minbarda chiqib odamlarni millatchilikka targ'ib qilishyapti. O'zbek, o'zbekligimizdan aylanay. O'zimizni o'zligimizdan qo'ymasin. Bizda palon narsalar ishlab chiqarilayotgan, qo'shni davlat Qirg'izistonda hali gugurch chupi ham ishlab chiqarilmagan ekan. A minbarda chiqib odamlarni birlashtirish kerak, musulmon degan nom ostida bularni chiqib qilayotgan ishini qarang. Odamlarni millatchilik qilib, kofirlarni chizib bergan chegaralari bilan o'lchab parchalayapti odamlarni. Alloh sizlarni biz xalqlar qabilalarga bo'ldik, bir-biring bilan tanishishing uchun desa, ular odamlarni bir-biri bilan notanish qilyapti. Alloh oyatda aytmadi-ku, litafaxoru. Sizlar bir-biringlarga faxrlanishinglar uchun millatlarga bo'ldik, biz o'zbekmiz, unday qilib yubordik. Sen qozoqsan, qirg'izsan, bunday qila olmading.
deyişin üçün buldik mi yaptı? Birbirin bilen taarufu tanışın üçün deyaptı. Ne degen tanışın üçün degen? Hem bir hıl şekilde bu kısa hayat kızık bu mıydı? Hayat maz bilen kızık ise hılma hıllik, renk berenlik bilen kızık. Yani bunu ok eken de karizdi. Ya kore eken, bunusu sarık eken, bunusu başka eken, Arap eken, bunusu acem eken, her hıl. Çünkü de mesela karizdi insan okat işli gidiyem. Maksat okattan karın tuş ki doğru mu? Allah fakat bilen, nam bilen su yaratı bir kuysa bulardı şu bilen adam yaşa olardı. Ölmeydi. Lekin adam bizar olup giderdi. Fakat nam bilen su. Şu için Allah hılma hıl naz nimet yaratı bir kuydu. Biz komedik miydi? Bu non deysiz, bu ovqat boshqa, go'sht. Har xil narsada odam biznesdan hayot yuradi. Ana shunga o'xshab Alloh aytayaptiki, sizlarda ham bir xil odam qilib qo'ysak bo'lardi, hamma zavoddan chiqqandek bir xil bo'lardi. Lekin hayot qiziq bo'lmaydi unda. Ana shu uchun Alloh ta'aruf uchun odamlar bir-biri bilan tanishib, hayot qiziq bo'lishi uchun yaratdi deb. Millatchilik uchun yaratmagan, faxrlanish uchun. Alloh tanitish uchun deb qo'ydi, Alloh esa odamlar esa hozir notanish bo'lib odamlar bir-biridan uzilishligi uchun ishlatadi. Shuning uchun Rasul aytdilar: "Da'uha fa innaha muntina ightida bunaqa sassiq da'volar." Ana shu uchun ham islomni parchalash uchun va islomiy xalifalikni yiqitish uchun kofirlar shu millatchilik ruhidan foydalandi. Eng oxirgi xalifalik mana Usmoniylarda millatchilik ruhi eng katta sabablardan bo'ldi uni yiqitilishligiga. Turklarga kelib arablarni yomonlandi. Araplar odamlar, badaviylar bular, bog'iylar bular, qaroqchilar deyildi. Sizlar turksizlar, sizlar o'zi boshliqsizlar, zo'rsizlar. Keyin arablarga bor turklar deb yomonlandi. Sizlar arabsizlar, o'zi Qur'on hadislardan chiqqan, o'zi Qurayshdan bo'lish kerak xalifa, bu turklar sizlarni bosib olgan. Bular o'zi qul bo'lish kerak sizlarga deb ularda yomonlandi. Saudiyani Turkiya bilan urushtirildi mana Usmoniylar bilan. Misr bilan Usmoniylarda urushtirildi. Millatchilik ruhi orqali parchalandi. Mana shu uchun Alloh bu narsadan qaytarib qo'ygan. Islomni aslida boshqa diniyatlardan farqlilik jihati ham mana shunda. Hech qaysi millat va illat islomda rangi uchun yoki nasabi uchun unga til tegirilmaydi. Kim shunday qilayotgan bo'lsa islom undan bari. Arablarda shoir aytadi: "Faqad rafa'al islamu fariza va qad wada'al kufru sharifa abalaha." İslam Farsliydi, qanday ko'kka ko'tardi va Sharif Ahlbaytdan bo'lgan Abu Lahab esa kufr qanday yerga urdi. Abu Lahab Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amakisi. Lekin xorib Qur'onda la'natlab qo'yilganmi? Kufr ana shunday yerga urdi. Nasab foyda bermadi. Va Farsni qanday ko'kka ko'tardi İslam? Masalan Salmon al-Farsiy deydi. Rasululloh Ahlbaytdan o'rganganlar. Ha, o'zi Farslik kishi. Otasi butparast bo'lgan, majusiy otashparast bo'lgan. Bugun bildik o'zi bularning otasi kimligini deyotgan odamlar ana shuni bilib olish kerak. Salmon al-Farsiyning ham otasi ana shunaqa majusiy butparast otashparast odam bo'lgan. Bu inson hech til qisiladigan narsa emas. Shuning uchun Salmon al-Farsiy aytganlar: "Abil islamu la abali siwa idza iftaharu bi qays aw tamimi." Odamlar meni otam Qaysdan, meni otam Tamimdan faxrlansa deganlar arablar. Arab qabilalari bilan. Meni dadam islom deganlar. Menga islomdan boshqa dada yo'q deganlar. Chunki otalari mushrik bo'lgan. Mushrik bo'lib ham oddiy mushrik emas. Mushriklarning eng boshliqlaridan o'sha otashparastlarni kanisaga ut qaraydiganlardan bo'lganlar. Bu millatchilarning bugun ahvolini qarang. Minbarga chiqib topgan gapi odamlarda bu dadasi falonda ekan, uni dadasi falonda ekan, hamma otasini gapirib chiqyapti. Shunchalik ham endi odamlar bularni shu bir aslında İslam'dan zerrece nasibedar adam mesleğin için miydi biliyiz şuna ki inanmıyor? Bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fars'ta hoş haber verdiler. Eğer din Süreyya yıldızı da bulsa, Fars'tan bir kişi yok ki bir kişiler bağırıp şu dinle opkilerdi dediler. Arapmaz bunlar, opkiseyen bir grubu mu dedi demediler. Fars'ta da uşa peytlerdi. Resulullah bu hadisi etkiken peytte ilk etti İslam düşmanıydı. Lekin hiç milletçilik kılmadılar. Şu İslam düşmanlarının farzantı ana şu dinini yığıp geldiler dediler. Yığıp geldiler ama ettik. Altı da hadis toplamının imamları Bukhari, Müslüm, Abu Davud, Tirmizi, Nasai, İbn-i Mace hepsi bunlar Farslılar. Ve Türk milleti, Arap milleti dinge amel kımaya koyuyken de Allah onlar da abkildi. Altı asır dinini başkaldırlar İslam ümmetinde. Kullaysa Allah bizde ben şimdi milletlerge ihtilaf kılışımız için bulma geldi.
itlof va e'tirof bir-birimiz bilan tanishib bir-birimizga haq-huquqni e'tirof etish uchun bizni millatlarga bo'lib qo'ygan. Mana shu oyatdan olib ulamolar aytganki, sizlar biz qabila xalqlarga bo'ldik tanishinglar uchun deganda inson nasabini bilish kerak. Imkon qadar chunki bunga sila rahimning ham daxli bor. Hadisda keldi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum fa in silatur rahim muhabbatun fil ahli muhabbatan fil ahli masratan fil mali mansa'atan fil athari." Imom Ahmad tekilgan rivoyatda aytganlar: "Sila rahim qiladigan darajada nasabiylarni tanib olinglar." Mana Alloh tanishinglar kerak deyapti. Chunki sila rahim qilish ahliga muhabbatni ziyoda qiladi. Molni ko'paytiradi va insonni ortidan asarini qoldiradi. Mana bugun mana shu sila rahimimizni bilmaganimiz uchun ham ko'pincha musulmonlar, xususan hijratda yurganlar g'arib deb qoladi. Va tanish bilishlari yo'q, odam qiynaladi hayotda. Boshingizga bir muammo kelsa iqtisodiy jihatdan ham yoki bir tanish bilishlari yo'qligi ishingizni bitirishingiz jihatdan ham qiyinlashadi. Va hech kimimiz yo'q bo'lganda xohlagan odam xohlagan joyda o'ldirib ketaveradi sizni. O'likmisan, tirikmisan deb hech kim ham so'ramaydi orqasidan. Va ortidan qolib biroq ishni davom ettiradigan aka-ukangiz, bir qavm qarindoshingiz ham bo'lmaydi. Ana shu uchun ham tanishinglar deyapti Alloh. Qavm qarindosh bilan buning ortidan sizga rahim va inson ortidan faoliyati rivojlanadi. Ammo endi bunga inson din uchun bundan mahrum bo'lsa u ayb emas. Mana Salmon al-Farisi aytganlardek, la abali siwa islomdan boshqa dadam yo'q meni deganlar. Nima qilish kerak endi? Sizni yo'lingizga ular xayrixoh bo'lmasa, aksincha qochsa, bu sizda ayb emas bu. Balki mana Salmon al-Farisiga o'xshab, dadam men islom deysiz. Va birodarlari sizni qavm qarindoshingizga aylanadi. Al-kafir ba'idun walau quruba nasaban wal mu'min qoribun walau ba'uda nasaban. Kofir qancha nasab yaqin bo'lsa ham uzoqsizga. Otangiz bo'lsa ham, boshqa qarindoshingiz bo'lsa ham. Ammo mu'min qanchalik sizga nasabi uzoq bo'lsa ham yaqin. Ana shu birodarlari sizni qarindoshingizga aylanadi. Endi oyatda Alloh aytayaptiki, sizlarni bir erkak bir ayoldan yaratdik deyapti. Qadimda arablarda shunaqangi aqida bo'lganki, inson faqat otasidan yaraladi deyishgan. Shu uchun ayolni odam o'rnida ko'rishmagan. Unga merosdan ham nasiba bermagan. U odam bo'lsa, uni mulk tarzida meros qilib olingan xotini. Ammo bugun zamon rivojlanib, texnologiya rivojlanib, isbotlandiki, inson faqat otadan yaralmaydi. Onani urug'i bilan otani urug'idan yaraladi. Qarang, mana shu oyatda mana shu narsaga ishora qilib qo'yilgan mana. Johiliyatdagi unaqangi ahmoqona aqidani daf qilinib, faqat erkakdan yaralmaydi inson. Erkak min zakar va unsa ayoldan yaraladi deydi. Buni donga o'xshatsangiz bo'ladi. Yerga don tashalinganda donsiz yerni o'zi ham o'simlikni ko'tara olmaydi. Va yersiz don ham o'zidan o'zi o'sib chiqa olmaydi. Ikkalasi birga o'sadimi? Yerga don tashalgandan keyin o'sib chiqadi. Ana shunga o'xshab, erkakni urug'i yerga tashalayotgan donga o'xshaydi. Onani bachadoni bo'lsa yerga o'xshaydi. Shuning uchun Alloh buni ikkalasini birga keltiryapti. Zakar va unsa erkak va ayoldan qo'shib birga yaratdik sizlarni. Ana shuning uchun shariatda ikkalasiga ham ota-onaga alohida o'ziga yarasha huquqlar berilgan. Bir-birini o'rnini to'ldiradigan. Masalan, otaga nasab huquqi berilgan va din huquqi berilgan. Inson otasiga tobi bo'ladi dinda va nasabida. Onaga bo'lsa hur va qullik o'sha jihatdan tobi bo'ladi inson. Bir ayol cho'ri bo'lsa, undan tug'ilgan bola ham cho'ri bo'ladi. Xur bo'lsa, undan tug'ilgan bola ham xur bo'ladi. Otaga bo'lsa dinda dedik. Endi bir masala qoldi. Bu yerda Alloh aytayaptiki, modom mana Alloh nazdida eng karamliklaring, taqvodorlaring deyilgan ekan. Nikoh masalasida nasl nasabga qaramasligimiz kerak. Bu ixtiloflik masala. Ba'zi ulamolar nikoh masalasida ham mana shu nasl nasabga qarab o'tirmaymiz deydi. Taqvodorni beraveramiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chunki hadisda aytganlar: "Itaja'akum man tarduna dinahu va xulquhu fazawiju." Diniga, xulqiga rozi bo'lgan odaming keldimi, ber shunga deganlar qiling. Ha, bu falonlardan emas ekan, bu ishonmas ekan, oqsoy emas ekan, ko'ksoy emas ekan deb o'tirma deganlar. Shunaqa deb ba'zi ulamolar shart emas nasab degan. Bunga haqiqatda Rasulullohning fe'llaridan ham dalil bor. O'zlari Sofiya onamizga uylandilar Rasululloh, to'g'rimi? Ha, u kishi yahudiyani qizi edi. Yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Usama radhiyallohu anhuga qop-qora yigit edilar Usama radhiyallohu anhu. Fatim bint Qays to'g'ri edilar. Arablarning katta qabilalarining qizi edi u. Tengmas edi.
Yoki Usamaning dadasi Zayd Xorsaga Zaynab bint Abu Jahl, Zaynab bint Jahsh topib berdilar. O'zlari uylanishlaridan avval. Zayd bo'lsa, u kishi qullikdan chiqqan odam edi. Zaynab Qurayshiyga edi. Ana shuni dalil qilib aytganki, u nasl teng bo'lishligi kerak emas, shart emas deyshgan. Ammo ba'zilar aytganki, bu to'g'ri shart emas, lekin afzal. Oila yurishligi uchun, ertaga sen menga borilmasligi uchun. Chunki mana o'sha Zaydning qissasida Zaynab bilan yasholmadilar. To'g'ri, nikohda sahliga shart emas, nasl teng bo'lishligi, lekin oila davom etishligiga afzali nasl jihatidan baribir bir-biriga yaqin bo'lish kerak. O'zimizda aytganda ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak. Aks holda ayol sharafli bo'lsa, erkak sharafsiz bir nasl-nasabdan bo'lsa, unga bo'ysunmaydi, bu ayolni buzuvchiligiga olib keladi, nonko'r bo'lishligiga, do'zaxiy bo'lib ketishligiga olib kelishligi mumkin. Ikki xil mazhabning xulosasi mana shu. Buni o'rnida gapirganmiz, bir ishora qilyapmiz. Shart demaymiz, to'g'ri teng bo'lishlikdi, lekin afzal. Alloh keyin oyatning oxirida aytadiki, o'zining ismi bilan yakunlab, Inna Alloha alimun xabir. Albatta Alloh bilimli va xabardordir. Ya'ni kim nima uchun afzalligi, qaysi jihatdan afzalligini Alloh o'zi biladi va xabardor. Bundan keyingi oyatda mana ana shunaqangi arab bo'lib olganligi insonni agar johil bo'lsa, iymoni yo'q bo'lsa, foyda bermasligiga haqiqiy bir o'zi misol Qur'ondan keltiradi. Arabiylar yomon deydi qarang. Arab tilida tushayotgan Qur'on arablarni johillikda ayblab yomonlaydi. Ana shu amaliy bir tasdig'i sizga bu din Allohning dini, hech kimning otasining mulki emas. Arab bo'lsang bo'ldi, hammasi zo'r degani emas. Arab bo'lsa ham amal qilmaganligi uchun mana ba'zilarni yomonlaydi. Qolatil arabu amanna degan oyat keladi. Mana arablar kelib olib iymon keltirdik deydi, hali sizlar iymon keltirganingiz yo'q deb ularga iymon haqiqatlari tushuntiriladi. Inshaalloh keyingi darsda 14-oyatda davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.